Yo'q, yo'q, aka, unaqa gap anaqa emas. Omma 32 million so'mga men sizga birinchi pochinga, mana shu mollarni birinchi bugungi pochiniga beraman. Men ham bitta gapiraman, mana tuppa turib 30 million so'm olib beradi. Qilganni qachon berasiz? Bolangiz hammasini 30 million beraman. Voh, baraka. Aka, yaxshi pul berdim men sizga. Aka, 30 million so'mga kecha Aka, uka bo'lib sotmaganman. qoling. Yo'q, aka, Man to'g'ri men gap xo'p, gapiryapman. labzingizga ishondim. Mana 30 million so'mga mana shu molingizni oldim. Davlat Aka, degan, tavakkal. dangal degan nomim borda, bitta gap gapiraman. Qani dangali qilchi? Hop, gap gapiray, aka. Yo'q, dangali Yo, qilchi mana bo'pti. Xo'p, bizga to'r bo'lsin, aka, bo'ldi gap. Yo, gap gapiray, gap Aka, oling. yo'q, Gap oling, man meni mardman. gapimda men hardorman. Ha, bor sotdi. Ah, baraka, bo'ldi gap. Bo'laverdi aka. Gap so'z yo'q, maza. Sigirimiz 30 million so'mga. Aka, mana qo'lingizdan kelsin. Birinchi Mana tovush. mol yemasa, aka, videoga olib turing. Ichmasa, tepsa, ussa, o'zini o'zi emib qo'ysa, yo'talib tushkirsa, bir ko'tarib chiqsa, mol maniki. Uni bo'zayib, aka chaqqon turibdi, bunday videoda ham ko'rib olaverasizlar, videoga ham olinglar. Aka, ichini o'tkazib qo'ysa tan ololmayman. Mana sutini bizda 10 ta bilan 15 tana oralig'ida sut beryapti. 20 taga chiqarish ham, 5 litrga tushirish ham o't yemiga bog'liq. Aka, 8 tadan pastga tushib ketib qolsa bo'ldi. Yo, men sizga deyapman, men berayotgan sutdan deyapman, 10 ta bilan 15 tana oralig'ida berayotgan faqat favqulodda hozir 10 tani tevasini sut sog'ib berolmasa bekor kelaman. Siz aka syomkasini ko'rsatamiz, molni qonini ko'rsatamiz. Och turmaydi aka, shunga javob berasiz. Bo'ldi, gap so'z. Berishda sut oldi. Sakkiztadan teva berish kerak. Past bo'lsa 15 litr sut beradi o'zi. Mana sigirimiz bitta so'mni 30 million so'mga baraka topib bo'ldi. Omon aka bugun borib ertadan Olganga, berolmaydi. sotganga barakasini 15 kunga bersin. yo'l kelyapman. Xudo xohlasa chiroyli birinchi qorin bolasini ovozi. Layklar bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yamiz. Bir marta mol olibdi sizdan jon aka. Aka, mardlikka mol olasizmi? Ha, bo'ldi, 26 millionga xursandchilik bilan bor aka. Og'rinmay olyapman, 200 ham yo'q, 25 ham xursandchilik bilan olayman. Mana shu molimiz 26 million so'mga baraka topib bo'ldi. Video qilib tur endi. Aka, mana bu o'rtog'ingiz bilan keldingiz, mana bu videoga olyapsiz. Molim yemasa, ichmasa, tepsa, ussa, o'zini o'zi emib qo'ysa, mol maniki. 10 litr rizq qilsa 10 litr, 20 litr rizq qilsa 20 litr sut sog'asiz. Uni bo'zayini ichib pichib o'tgan yo boshqa bo'lgan ichib pichini o'tkazib qo'ysa tan ololmayman. Buni xursandchilik bilan oldingizmi? Og'riz molga to'ysin, moling mana aka. Olganga, sotganga barakasini bersin. Layklar bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yamiz.